Hamid aka, срочно обогрев kerak. Ertalab yomon chaqyapti aka. Mana обогрев ukam. Ishing qani? Aka, menga koreyskiyni tiqishtirmang. Men eshitganman, что siz любой narsa topib bera olasiz. Zavod topib bering aka. Zavodskoy mana ukam, mana bunaqa bo'ladi. Nima bu, suyaymi? Bu zavodskoy обогрев. Bu narsani ko'pchilik bilmaydi, tasavvur ham qila olmaydi, topa olmaydi. Mana shu narsa bor bizda. Ko'pchilik Avtohamid raqamini berib yubor, o'sha bola topib beradi deyishayotgan ekan. To'g'ri aka, imkon qadar sababini qilamiz, harakatini qilamiz. Mana shu do'kon bizga ko'p narsalarni topishda yordam beradi. Masalan, mana shu zavodskoy обогрев hozirgi ko'pilda chiqayotgan. Bu narsa sotuvda yo'q. Mana shu odamga iltimos qildik, xalq berishdi. Oldingi safar video qilganimizdan keyin savol javoblar ko'payib ketdi. Juda ko'pchilikning muammosi shu do'konda hal bo'ldi. Bu do'konda sizlar saloninglarning kichkina detaldan boshlab eng katta detallarigacha muammosiz topsanglar bo'ladi. Asosan Matizda, Nexia 2 da yuradigan akalar, men sizlarning muammoinglarni bilaman. Ko'p narsani topa olmasdan yurasizlar. Shu videoni asrab qo'ying, saqlab qo'ying, sizga aniq oziq qotadi. Spark Lotka Matizga zo'r turadi. Buni ko'pchilik Matizchilar qidirib yuradi. Masalan, Nexia 1 Scorsi, Matiz yengisi yo'q, pulga ham topa olmaysiz. Gentraniki yo'q. Topa olmaysiz. Okey, bu videoga bitta like bosib, bizga obuna bo'lib qo'ying. Ko'rsatilgan raqamlarga telefon qiling. Siz topa olmagan narsalarni aniq topib dastavka qilib berishadi. Xullas, okey, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan hamma plasmas detallarni shu do'kondan topsangiz bo'ladi. Vaqtingizni ketkizmang, shunday qo'ng'iroq qiling, ishingiz hal, okey?